Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. Hozir biz bugungi darsimizda yangi ingliz tilini o'rganishni boshlagan talabalar uchun tayyorladik. Bu hozirgi oddiy zamon, present simple zamoni ingliz tilidagi juda ham eng oson va oddiy zamondan boshlashni boshlaymiz. Shunda hozir screen share qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek present simple hozirgi oddiy zamon. Bu har kuni takrorlanib turadigan ish-harakatlar, jadvallarda ishlatiladigan yoki bo'lmasam bütün dunyodagi ma'lum bir faktlarda ishlatiladigan zamon hisoblanadi. Buni o'rganishni ikkita eng oson yo'li sifatida shuni ayta olamanki, birinchi o'rinda biz avvalo ona tilimizdagi grammatik qoidalarni bilsak osonroq bo'ladi. Bizda ot kesim va fe'l kesim degan tushuncha bor. To be bo'lmoq deb tarjima qilinadi va ot kesim shaklini yasashda yordam beradi. Ya'ni to be hozirgi zamonda uchga bo'linadi: am, is, are. Ya'ni bular hammasi bo'lmoq hisoblanadi, faqat ular egaga qarab moslashadi. Ot kesim eslatganimizda mana shu yordamchi fe'llar to be shakllaridan keyin fe'l bo'lmagan so'z turkumi kelishi kerak. Bu son bo'la oladi, adjektiv ya'ni sifat, noun va boshqalar, faqat fe'l bo'lmasligi kerak. Xo'p, I bu men. Birinchi shaxs birlik. U uchinchi shaxs birlik. Üçge bölünadı. İngiliz tilida he erkek kişiga, she ayol kişiga ve it jonsiz narsalarga nisbatan ishlatiladi. Bularda is ishlatiladi. Masalan, I am a student yoki I am a teacher. Kişi itki. Agar he ni oladigan bo'lsak, u talaba deydigan bo'lsak, he is a student. U talabadir degan tarjima kelib chiqadi. Endi qolgan barcha olmoshlarga sen, siz, sizlar, ular, biz ko'rib turganingizdek past ingliz tilida berilishi you, they, we. Bularni hammasiga are yordamchi fe'llar ishlatiladi. Endi demak tushunarli, ot fe'l bo'lmagan so'z turkumlari kelishi kerak ekan bularga. Hop, mana darakkab shakli affirmative deyiladi. He is a doctor. U doktor. Negatif şekli yani inkor şekli. He is not'ni yordamchi fe'ldan keyin qo'shamiz. Mana bu esa uning qisqartma shakli. Qisqartilganda is'dan keyin n qo'yiladi va undan keyin apostrof t. Isn't a doctor. He is not a doctor yoki he isn't a doctor. Interrogative ya'ni savol shakli. Biz savol shaklini eslatganimizda yordamchi fe'lni bu m is r egaga qarab bo'lishi mumkin. Bunu egadan oldinga shundoq chiqarib qo'ysak mana is he a doctor savol shakli yasaladi. U doktormi? Is he a doctor? Endi unga javob qanaqa beriladi? Javob berayotganimizda biz buni qisqacha javob berishimiz mumkin. Masalan, yes he is. Ha, u doktor. No, he isn't. Yoki he is not. U doktor emas. Biz bu savolga to'liq javob berishimiz mumkin. Ha, u doktor yoki u yo'q, u doktor emas. Buni qisqacha ha yoki yo'q deb javob bersak ham bo'ladi. Ha yoki yo'q deganda xuddi mana shu strukturadan ishlatishimiz kerak. Yes, he is yoki no, he isn't. Endi bu tushunarli deb umid qilaman. Endi main verb. Kesim main verb bilan berilsa, ya'ni gapning ma'nosi fe'l bilan ifodalanadigan bo'lsa, unda gap shakli qanday bo'ladi? Mana ko'rib turganingizdek, I, men, you, siz, we, biz, they, ular. Mana shu olmoshlar yoki bo'lmasam ism keladigan bo'lsa, bitta ikkita yoki undan ortiq ism keladigan bo'lsa, unda fe'lning o'z holicha qo'yamiz. Speak gapirmoq, English well. I speak English well, you speak English well va hokazo. Fe'lga hech narsa qo'shmaymiz, o'z holicha turadi. Kishi it speaks English. Mana uchinchi shaxs birlik bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rganingizdek har bittasini endi qaraysiz, o'sha ega ayol kishi bo'ladigan bo'lsa she deb qo'yasiz va s qo'shimchasini qo'shdik. Speaks English well. U ingliz tilida gapiradi.
Hop, nima uchun bunga qo'shildi, bunga qo'shilmadi deydigan savolga javob. Ya, o'zbek tilida ham masalan aytishimiz mumkin, men ingliz tilida gapiraman, man qo'shimchasi, u gapiradi, i qo'shimchasi, ular gapiradilar, lar qo'shimchasi, dilar qo'shimchalari bo'lsa, ingliz tilida faqatgina mana shu ikki xil egaga moslashish bor. Mana bunisini eslab qolsangiz bo'ldi. Qolganlarni hammasiga fe'lning oddiy shaklini qo'yib ketaverasiz. Hop, endi negativ shakli, ya'ni inkor shakli qanday yasaladi? Negativ shakli ham xuddi shunday. Faqatgina bizga endi yordamchi fe'l kerak bo'ladi. Mana bu to be yordamchi fe'l edi. Bu yoqda esa yordamchi fe'l yo'q. Yordamchi fe'li bizda do not. Bu tarjima qilinmaydi. O'zi aslida ingliz tilida bu qilmoq degani, lekin aynan bu gapda tarjima qilinmaydi. Chunki bu yordamchi fe'l vazifasini, ya'ni gapda ma'lum bir vazifani bajaryapti, asosiy vazifani emas. Masalan, I do not speak English well. Men ingliz tilida yaxshi gapira olmayman. Gapirmayman. Yoki you do not speak English well. Siz ingliz tilida gapirmaysiz degan gaplar. Do not alohida yozish mumkin yoki don't. Ma'no bir xil, faqat mana bu norasmiy usulda, mana bu esa rasmiy usulda alohida aytilishi kerak. Endi bu ko'rganingizdek I, you, we, they, любой har qanday olmoshda do notni qo'yishingiz mumkin ekan, faqat yana uchinchi shaxs birlikda he, she, it, does not bo'ladi. Mana bu es qayerdan keldi degan savol tug'iladi. Bu savol mana bunda qo'shilgan edi. Tovush o'zgarishi bo'lib i harfi ortib does'ga aylandi. Doesn't speak English. Buni vazifasi faqatgina notni qo'shish. Notni o'zini mana bunga asosiy fe'lga qo'sha olmaymiz. Buni faqat yordamchi fe'lga qo'shishimiz mumkin. Hop, u ingliz tilida gapira olmaydi degan tarjima kelib chiqadi. Endi so'roq shakli. So'roq shaklida do'ni, mana yordamchi fe'lni oldinga chiqaramiz dedik, mana bunda chiqargan bo'lsak, mana buni chiqargan bo'lsak, bu yoqda do'ni chiqaramiz. Do I, you, we, they speak English well. Men gapira olaman ingliz tilida yaxshi. Mana bunda esa does he, she, it speak English well. Mana s qo'shimchasini qo'shmadik, chunki bunga qo'shilib bo'lganman. Qo'shilib bo'lganligi uchun mana bunga qo'shmadik. Bitta gapda bitta fe'l zamonni va shaxsni ifodalasi yetarli. Bunga qo'shmaymiz. Endi bu zamonlarga bu zamonlarni qanday aniqlaymiz? Qachonki sizning gapingiz tarkibida always, har doim, usually, odatda, never, hech qachon, often, ko'pincha, sometimes, ba'zan, every day, every month, every year yoki every hour, every century degan so'zlar bo'ladigan bo'lsa, sizning gapingiz present simple'da bo'ladi va shu strukturani ishlatasiz. Albatta, birinchi o'rinda siz gapning ot kesimi yoki fe'l kesimiga e'tibor berasiz. Mana bu fe'l kesimda va mana bu so'zlarga e'tibor berib gapni tutasiz. Mana shu bizning present simple'ni tushuntirish bo'yicha qisqagina videomiz.